ya'ni Lokomotiv va uning Ravshan Ismatullayev, Xushnud Atamurodov boshchiligidagi hakamlar brigadasi bugungi bahsni boshqarib boradi. Hozir esa AGMK Davron Valijonov va Lokomotiv endi qarshi hujum o'tkazishi mumkin. Yo'q, AGMK bunga imkoniyat qoldirgani yo'q. Shavkatov zarba! Xavfli vaziyat! Normirzayev qanday o'tib ketdi? Xavfli vaziyat! Ikkinchi urinish yana Rustam Umarov! Umarov! Mashrab Odilov! Zo'r pasni ijro etdi lekin. Artur Yunusov! Zarba! AGMK javob qaytaryapti. Mashrab Odilov, Normirzayev qabul qilib olib jamoadoshlarini kelishini kutgandi. Bu safar AGMK yaxshi pressingda ishtirok etdi va to'p nazoratini qo'liga oldi va bu vaziyatda Mashrab Odilovdan uzatma, zarba, to'p. Rustam Umarov, Solihov, Ravshan Ismatullayev to'p so'rayapti. Ravshanga yetkazib berildi. Ismatullayevning qo'pol xatosi. Mashrab Odilov darro. Ikki edi deyishga ulgurmadik edi. Darro Lokomotiv pressing uyushtirib markazda to'pni olib qo'ymoqda. Zarba! To'p darvoza to'siniga tegib qaytdi. Dilmurod Shavkatov. Mashrab Odilov. Zarba! Dilmurod Shavkatovning zarbasini Rustam Umarov. Ammo g'alaba qozonish uchun ba'zida faollikni o'zi kamlik qiladi. Gollar ham kerak. Umarov har yerda hozir u nozir. Mashrab Odilov, xavfli vaziyat. Artur Stefan Ibragimov. Zarba! Sarvar Shahmedov, keyingi zarba. Dilmurod Shavkatovniki o'xshamadi. Jo'rayev o'tib ketdi. Jo'rayev va zarba yaqin burchakka. Lekin topa olmadi. Voh, Lokomotiv. Xavfli vaziyat. Xavfli vaziyat, zarba! Jo'rayev, bu yerda esa Ergashev faol. Ergashev, xavfli vaziyat, zarba! Qanday imkoniyat hozir? Xavfli vaziyat, to'p darvozada emas. Abduvaliyev o'tdi. Ibragimov, hozir vaziyat yarata olishdi. Yunusov bu yerda, Abduvaliyev. Xavfli vaziyat. Artur Yunusov qabul qilib oldi to'pni, o'tib ham ketdi. Pas, darvoza bo'sh. Mashrab Odilov. Lokomotiv vaziyatni o'z boshqaruviga olyapti. Akbar Usmonovning uzatmasidan so'ng xavfli vaziyat! Avazbek Abduvaliyev. Eli Odilov. Xavfli vaziyat! Shahmedov. Va bo'ldi. Qoyil.